hozir siz mandan yaxshiroq bilsangiz kerak anavi человек паукlarmi yey qanaqadir anavi betmenlarmie super qahramonlar bolalarni qahramoni bo'lib qolgan otasi bor edi nima qiladi super qahramon demak bolasini e'tiboridan ketgan ota onasiz o'sha hamma valontyorlar ham mandan yoshroq ko'p ularni ham man oila a'zosi sifatida qabul qilyapman ularga ham kuydi pishdi qilaman ularga ham bir narsani o'rgatishga harakat qilaman foydam tegsin deyman xullas kalom ashvaryaran har kuni mingta porsiya tayyorlashini man o'sha yerda eshitib qoldim kambag'al bechoralar uchun ming portsiya yegulik mana shu maktablarda eng katta bizani qiladigan gunohlarimizdan biri ko'chada yurgan bolalarga pul berish biz nima qilyapmiz biza birovni bolasini birovlar o'g'irlab ko'chaga olib chiqayotgani biza boqyapmiz ularni bolalar ota onasini faqat uni olib ber buni olib ber sifatida ko'rishgan bolalar biza bilan mana shu detdomlarga borib mehribonlik uylarga borib ota ona bu ham g'animatligini bilib munosabati o'zgarib man xurmo tarqatgan edim endi xurmo yengilroq joy o'sha yengi bollarni o'sha <lo> yoa qo'yamiz assalomu alaykum <laughs> efirda xomchot podkasti moliyaviy savodxonlik haqida yana gaplashamiz ismim bahovuddin bugungi sonimizni man o'zim boshqaraman ayrim sabablarga ko'ra bugungi mavzuyimiz bir noodatiy desak bo'ladi biz uchun chunki birinchi marta bunaqa mavzu haqida gaplashyapmiz bugungi mavzuyimiz volontyorlik va shunga oid loyihalar ularni moliyalashtirish ularni boshqarish va shunga yaqin mavzularda gaplashamiz bugungi uh, mehmonimiz shuhrat aka usmanov uh, man shuhrat akani food for life loyihasi tashkilotchisi deb bilaman lekin uh, aminmanki shuhrat akani boshqa uh, loyihalari ham bor bugun shuhrat akani o'zlaridan eshitib olamiz shuhrat aka studiyamizga xush kelibsiz uh, assalomu alaykum yaxshimisizlar shuhrat aka o'ziz haqigizda biroz tanishtirib o'tsangiz bizani eshituvchilarimizga to'g'risini <iéappy> aytsam <lol> o'zimni to'g'rimda unaqa yetarli darajada maqtanadigan joyim yo'q o'zi maqtanadigan odatim ham yo'qu endi oltmish beshinchi yilda toshkentda toshkent shahrida tug'ilganman e, nima desam yana ajoyib unaqa biz ko'proq tajribangiz haqida bilmoqchimiz shu tajribam bo'yicha nima yoshimga yarasha şey, mani oltita farzandim bor beshta o'g'lim bor bitta qizim bor uchtasi e, o'ylangan uchtasi e, o'ylanmagan e, odamlarni orasida yashayman e, odamlarga foydam tegsin deyman mani doimiy ravishda uh, o'qishga intilishim juda ko'p bir paytda nazarimda akademik bilimlarni yuqori darajada oshirishim kerak deb o'ylardim uchta universitetni bitqizganman uchta universitetdan tashqari behisob kurslar bo'lgan uh, va hokazo va hokazo lekin man buni bildimki bu akademik bilim nihoyatda zarur lekin bu bor yo'g'i qanaqadir asbob uskuna lekin birinchi navbatda odamni ong farosati a, matematikani bilgandan yaxshi inson bo'lib qolmaydi chunki bilim buyerda birinchi navbatda emas ayniqsa aytyapman yana bir bor akademik bilim bu birinchi navbatda emas ma, rivojlanish yo'lida hozir ham masalan o'qiyman bu asosiy darvoqa telegramda o'zini to'g'risida bir narsalarni yozish keraku bitta joyi bor akkauntni <laughs> man <yazıp>, yozib <laughs> qo'yganman uch yuz deb ya'ni o'ylashim bo'yicha inson doimiy ravishda o'qish kerak man eslayman agar o'ttiz yil qirq yil oldin hamma qariyalarni oldiga borib maslahat so'rayrdi maslahat so'rayrdi ular qariyalar endi man misol uchun buvilarimni eslayman ular hammani tinchlatib o'vuntirib yaxshi gapirib kimdir urushib qolsa misol uchun mahallada ularni oldiga chiqishardi ular yaxshi gap bilan ikki tomonni birlashtirib oila buzilishiga ruxsat bermasdan shunaqa edi hozirgi chunki ularda bilim bor edi ruhiy bilim bor edi hozirgi kunda bunaqa insonlar afsuski kamayib ketgan chunki qariyalar hozir ko'proq televizor ko'radi seriallarni ko'radi seriallarni ko'rgandan keyin seriallar nimaga o'rgatadi ularda reyting ko'proq bo'lishi uchun faqat g'iybat uh, har xil bo'lmagur voqealar baqirgan chaqirgan hozir yuragi tor bo'lib ketgan qariyalarni ham o'shaning uchun ularni oldiga hech kim bormaydi ham chunki ularni asosiy hayotga nisbatan munosabati arz qilish hamma yo претензя unisi bundoq bunisi bundoq u palon edi bu pismidon edi lekin bu mana shu donishmandlik bilan omi inson bilan donishmandni farqi nimada donishmand birinchi navbatda o'zini ustida ishlashni hech qachon to'xtatmaydi mani bir ustozim bor usmonxonjayev abdukarim aka hozir to'qson ikki yoshdalar hozir telefon qilib uchrashuv masalan gaplashsangiz uchrashuv bering desangiz kamida bir hafta bir yarim haftadan keyin vaqtlari bo'lsa yozadilar man shogirdlari bo'lib turib xohlagan paytimda tushaolmayman chunki har kuni ish birinchi navbatda ish qanaqa yer chopish emas endi yani ilmdor hmm. inson o'zini uh, qiladigan ishi o'zini uh, uh, ilm sohasida juda yam ko'p uh, uh, nima deydi ilmga ega bo'lganlari uchun ularga ko'p uh, davlat tomonidan boshqa odamlar tomonidan ko'p kelishadi iltimoslar shularga hech kimga e, yo'q dean demaymanu lekin bilim bilan bo'lishadilar e, и odamlarni xizmatini qilganlaridan keyin olloh umr ham beradi barakasini ham beradi sog'liq ham beradi hozir <laughs> man o'zim go paytda so'zlar kelmay qoladi esimdan chiqib qoladi o'zimni farzandimga qarab ismini eslayolmayman qaysi bir endi daqiqalarni ichida lekin ularni es qushlari juda ham e, tinuv sabab insonlarga xizmat qiladilar o'shanga o'zimni to'g'rimda gapirishga e, nima to'g'risida bilmayman ustozlarimni to'g'risida aytib berishim mumkin shuhrat aka волоntерsvо haqida bu loyihalarga qandoq kelgansiz va nima uchun shu loyihalar bilan shug'ullanasiz shu loyihalarni tashkilot tashkiletssh bilan shug'ullanasiz bu juda judaham oson aslida xullas kalom undan ham qoniqmaganman i lekin bolalarimga qanaqadir hammani o'zini yoshiga yarasha nima deydi hissiyotlari bo'ladi qadriyatlari o'zgaradi ota onasidan ko'chaga chiqadi o'shanda man bolalar ko'chaga chiqib ketmasin deb E, bolalarni endi zo'rlab uyda ushlab o'tirolmas dim bolalarni o'rtog'ini uyga chaqirib ular bilan birga voleybol basketbol o'y hovlida joy katta edi basseyn mana shunaqa ishlar bilan shug'ullanardi lekin sekin sekin odam o'zi kimligini ma'lum bir yoshga yetgandan keyin masalan hammaga ma'lumki maugli to'g'risida ertak bor maugli to'g'risida bilasizlar o'zi uh, aslida bu rost emas sabab besh yoshgacha inson odamni gapini eshitmasa hech qachon rivojlanaolmaydi mana shu gapirish markazi yaxshilik qiladigan markazi ham odamni uh, rivojlanishi uchun ma'lum bir yoshida shuni ko'rish kerak <mauly> o'shanga o'zimizcha uh, bir ikkita oshna og'aynilar bilan qaysidir choyxonada o'tirib shuncha biza pul ketkazyapmiz shuncha biz uh, ziyofatchilik qilyapmiz lekin bunga aslida qorin to'yishdan tashqari boshqa qanaqadir yaxshilik qilishimiz kerak deb xullas kalom bir ikkita do'stlarim bilan birga bir qanaqadir yaxshilik qilmoqchi bo'ldik lekin nima qilishni u paytda bilmasdik shu uh, paytda uh, nochorlarga yordam berishga fikr kelib qoldi o'shanda boshladik afsuski o'sha paytda lekin o'rtoqlarim aytishdi man unaqa boy emasman birovni boqish uchun chetga chiqib ketdi afsuski man boshlayverdim o'zimni oila a'zolarim bilan o'zimni farzandlarim bilan o'zimni ayolim bilan o'sha farzandlarimni o'rtoqlari lekin bizaga qo'shildi shunaqa qilib hozir mana mingdan oshib ketdi bizani sonimiz mana shundan boshlandi aslida man, e, man e, bitta narsaga kuydi <güde> pishdi qilaman doimiy ravishda hozirgi kunda yoshlar masalan ularni qahramoni hmm. otasi emas dodasi emas avlod ajdodlari emas hozir siz mandan yaxshiroq bilsangiz kerak anavi человек паукlarmi ye qanaqadir anavi super qahramonlar bolalarni qahramoni bo'lib qolgan otasi bor edi nima qiladi super qahramon demak bolasini e'tiboridan chiqib ketgan ota onasi sabab birinchi navbatda sabab bola ota onasini e'tiboridan chiqib ketgan bolaga e'tibor kamayib ketgan bizani asosiy kasalimiz bu xudbinlik mana xudbinlik hattoki oila a'zolariga nisbatan ham bor mani o'zimni yaqin o'rtoqlarim uyga borib nima qilasan deb so'rasam uh, kecha kunduz telefonda bir narsalarni yozishadi man aytdim misol uchun manga javob bermading deydi man aytdim ochishga telefonga vaqtim yo'q nima qilasan kechqurun deydi man aytdim telefon bilan o'ynashga vaqtim yo'q qiladigan ishim ko'p ular mani tushunmaydi men uni tushunmayman sabab agar man telefonidan kovlashadigan bo'lsam demak man oila a'zolarimga e'tiborimni diqqatimni kamroq beramanmi o'shaning uchun bu bo'shliqni vaкuum ya'ni tabiatda bo'lmaydi shu boshlovni o'sha betmenlar super qahramonlar egallaydi o'shanaqa bo'lmasligi uchun man bola hech qachon ota onasi aytganini qilmaydi qilganini qiladi o'ziz bilasiz o'shaning uchun man o'zimni qilayotgan ishim bilan nima deydi e tashabbus deymizmi qilib nima bo'lsa ham Uh, man bilan birga bo'lib nima qilganimni ko'rib balkim hayotiga o'ziga anaqa olishi mumkin qanaqadir tajriba asosiy maqsad shunaqa bo'lgan lekin borgan sari yana bitta narsani bildimki oilani xudbinlikni biza yaratganimiz yo' uni ham parvardigor yaratgan lekin xudbinlikni chegarasini biza kattaroq qilsak bo'ladi misol uchun man hozir uh, oila a'zolarim bu faqat o'sha ota onam e, ayolim farzandlarim emas o'sha hamma volontyorlar ham mandan yoshroq ko'pi ularni ham man oila a'zosi sifatida qabul qilyapman ularga ham kuydi pishti qilaman ularga ham bir narsani o'rgatishga harakat qilaman foydam tegsin deyman ular ham mandan mehr ko'rgandan keyin mehr qaytarishga harakat qiladi bu shunaqa narsaki mana bu koronavirus epidemiya deyishadiyu yaxshilikni ham o'ziga yarasha epidemiyasi bor <laughs> shuhaka man savolimga javobingizni boshida aytdingiz bu juda yam oson dedingiz endi man bir o'zimdan misol qilib anaqa aytmoqchi edim man ham bir ikki marta qatnashganman sizlarni aksiyanglarda tadbiringlarda to'g'risini aytsam xomchod podkast proyektimiz ham bizga hech qanday pul olib kelmaydi bizani maqsadimiz shunchaki eshituvchilarimizga bilim ulashish o'zimizni tajribadan mehmonlarimiz tajribasidan shuncha uh, lekin misol uchun solishtirsak bizda uh, ko'makdosh misol uchun uzcard bor biza asosiy ko'mak ulardan olamiz bizani ishimiz kontent yaratib mehmonlarni topib nima haqida suhbat qilishni o'ylab shuni tashkillashtirish bir xillarda odam endi o'zini ishidan ortmay bir xilada shunga ham vaqt keladi bir ikki daqiqaga orinib voy shuni qilishim kerak deb anaqa qilib qoladi nimaga aytyapmanki manimcha bu ishlar bilan shug'ullanish uchun odamni bir tug'ma nima deydi prioritetmi yoki tug'ma bir xususiyat uh, bo'lishi kerak manimcha va tashqaridan qaraganda oson ko'ringani bilan manimcha unchalik oson emas oson emas oson emas m man ma o'ylashim bo'yicha bu tug'ma talant bo'lmasa kerak uh, bu birinchi navbatda bilim yetmasligidan bo'lishi mumkin bilim qachon ma'noda yetmaydi uh, masalan odam o'zini o'zi uzı yaratadi o'zini uh, taqdirini o'zi quradi degan so'zlar <laughs> bilan reklama orqali <laughs> biza odamlarni yoshlarni <laughs> ayniqsa aldaganmizda ko'p man endi sizlarni aytayotganim <laughs> yo'q <laughs> o'zimni avlodimni aytyapman biza afsuski ko'p yomonlik qilganmiz bizani farzandlarimizga nisbatan yomonlik nimadan iborat ichilardi chakilardi zino qilinardi bu har qanaqa bayram birinchi navbatda qancha aro ichilgani bilan o'lchanardi bu nihoyatda zarari katta bo'lgan bu narsani sigaret chakmagan odam bo'lmas edi va hokazo ya'ni bizani ziyonimiz ko'p teggan afsuski endi man aytmoqchi bo'lganim qachondaki odamlarni <laughs> bilimi yetarli darajada bo'lsa bilim nimadan iborat odam kimligini odamni kim yaratganini nima uchun bu dunyoga kelganini odam o'zini tabiatini ichki tabiatini bilgandan keyin mani yaqin o'rtoqlarim bir paytda biza birga ishlaganmiz hozir nihoyatda e, mashhur bo'lib ketishgan familiyasini aytmayman biza bitta e, katta majlisda yig'ilib qoldik u chiqib endi ukalarim demaymanu lekin mandan besh olti yosh pastroq yoshroq hammani o'rgatgan hamma mana shu yerda zalda misol uchun to'rt yuzta odam o'tiribdi bu yoshlar ittifoqini zali bo'lardi anaqada e, mustaqillik maydonini oldida u yerda zal olti yuztalik uyoq bu yoq -yab bilan to'rt yuzta odam o'tiribdi hamma tadbirkor bo'lsin mana bunaqa qilinglar mana bunaqa qilinglar deb aytyaptida man undan keyin chiqib aytyapman hammanglar tadbirkor bo'lmanglar bo'lmaysizlar ham chunki hammani tabiati har xil misol uchun e, tadbirkor inson hattoki qamoqda o'tirsa ham tadbirkorlik qiladi misol uchun biza juda ham ko'p bilamiz masalan hokim hokim lavozimi lekin u tadbirkor tadbirkor bo'lgandan keyin har qadamini sota harakat qiladi chunki uni qadriyati nima uni qadriyati foyda u noto'g'ri yomon inson degani emas bu yaxshi tadbirkor lekin u hamma qarorini sotadi qurilishga ruxsatlarni sotadi uni daraxtlar bilan ishi yo'q eski binolar bilan ham ishi yo'q chunki uni tabiati shunaqa tabiati shunaqa bir xil odamlar bor mana o'zi doktorga uh, uni lavozimi doktor lekin tabiati tadbirkor dori sotadi asbob uskunasini sotadi lekin bu dokxtorchilik yomon deganimi yo tadbirkorlik yomon deganimi bu yomon tarbiya deyilgani qaysi ma'nodaki ota onasi bolasini fe'l atvorini ya'ni tabiatini yaxshi bilmagan bola o'zini tabiatini bilmagan uni zo'rlab o'qishga olib borishgan u o'qigan lekin uni tabiatiga yarasha emas mana hozir renessans to'g'risida ko'p gapirilyapti eshitganmisiz <laughs> albatta eshitgansiz lekin renessans nima degani bir eslab ko'raylik man bitta aytib beraman midichi degan familiya bo'lgan uni ham ko'p eshitganmiz midichi bu yevropani ko'p qirol oilasida bu zot o'tgan u ot yerda kozim degan yigit bo'lgan o'zi kozim emas o'zi italiyalik kazimo midichi familiyasi u mm. nima qilishni bilmagan chunki u paytda eslasangiz har qayoqda uh, inkvizitsiya ya'ni odamlarni yoqardi qiynardi boshqa qilardi har qayoqda xolera har qayoqda har xil kasalliklar u uh, paytda yevropada qo'l yuvishni ham bilmas edi mm. uh, ko'p narsani bilmas edi mm. bu ming yil mobaynida yevropani qora uh, asrlar deb aytiladi ularni katta hisobda hech narsasi rivojlanmagan o'sha payt hech narsa o'zgarmagan и shu kozim mediti nima qilishni bilmasdan turib cherkovni har qadamida cherkovni anaqalardan so'rash kerak bo'lgan u unga qarshi bo'lgan nahotki faqat kuni mashinga o'tadi deb lekin u florensiyani княз deydimi xullas o'sha u paytda shahar davlat bo'lganda endi shu davlatni rahbari bo'lgan o'sha o'zini g'aznasini hisobidan o'sha qo'li yetgan joyda ya'ni o'rta yer dengizi atrofida eng mashhur olimlarni yig'qan eng mashhur ilmdorlarni yig'qan eng mashhur san'atkorlarni yig'qan lekin o'zi o'lib berdi uni o'g'li davom etdi bu ishni lekiin mana eslang leonardo davinchi mike lanjelo rafael baticheli qayerdan keldi bular mana shuni ellik yil mobaynida tayyorgarchilik ko'rgan ya'ni aytmoqchimanki siyosatdan ham baland iqtisodiyotdan ham baland kim bo'lgan madaniyat bo'lgan madaniyat bo'lgandan keyin shu madaniyatni urug'ini mana leonardo davinchini eshitmagan odam yo'q u o'zi aslida u o'zidan o'zi tomdan tarasha tushmagan uni ham sharoit yaratilgan bu insonlarga tushunasizmi ma? masalan rossiyani eslaydigan bo'lsak u yerda ani nima edi крепостной prava bo'lardi adashmasam bir ming sakkiz yuz qirq sakkizinchi yildami qaysidir yilda bekor qilingan bekor qilingandan keyin ma'lum bir vaqt o'tgan vaqt o'tgandan keyin kim kelgan chaykovskiy musorskiy Repin, ayvazovskiy va hokazo va hokazo va hokazo qancha qancha san'atkorlar qancha qancha ilmdorlar kelgan lekin xalqni mayli u tomonga o'tmaylik man aytmoqchimanki birinchi navbatda madaniyat ko'tariladi ikkinchi navbatda iqtisodiyot ko'tariladi mana eslasangiz florensiyani lekin kengaygan lekin venetsiyaga o'tgan venetsiyani nihoyatda o'sha vaqtni o'zi zamonida roli juda katta edi bo'lmasam kichkinagina shaharcha nimasi bor edi u yerda ilm bor edi madaniyat bor edi shu orqali butun yer yuzidan ya'ni endi yer yevropani nazarda tutyapman yevropadan o'sha yoqqa borishardi yoki bizani zamonni bizani mintaqani eslaydigan bo'lsak o'sha alisher navoiy bizani bobokolonlarimiz at termiziy al farg'oniy va hokazo va hokazo va hokazo beruniy bular sufiy bo'lgan ularni har bittasi she'r yozgan har bittasi musiqa yozgan har bittasi matematik bo'lgan al xorazmiy misol uchun to'g'rimi har bittasi astronom bo'lgan bu bekor emas renessansga qachondaki biza erishishimiz mumkin bizami boshqalarmi man hech kimni nazarda tutayotganim yo'q o'zi fikrim bilan bo'lishyapman madaniyatni siyosatdan iqtisodiyotdan balandroq qo'yilsaki renessans haqiqiy renessans bo'ladi asosiy maqsad e, bizani valontyorlikka yaxshilik qilishga qanaqadir olloh e, taolo bergan qobiliyat emas birinchi navbatda e, bilim kerak inson kimligini nimaga yaratilganini man nima yeganimni o'tgan yili eslolmayman masalan siz ham eslyolmasangiz kerak lekin o'tgan yili qanaqa yaxshi ish qilganingizni eslashingiz mumkin o'zigiz eslab yurishingizdan emas birov sizga kelib bahoiddin o'sha paytda manga yordam beruvding ming rahmat xudoyim sandan rozi bo'lsin desa bilmagan holda siz eslaysiz mana mana bilan inson mashhur o'shanga bunga yetish uchun qanaqadir qobiliyat kerak emas chunki bunaqada odam o'zini o'zi oqlaydi uni qobiliyati bor uni vaqti bor mani o'zimni yaqinlarim aytadi sani vaqting ko'p bekorchisan to'g'ri man bekorchiman g'irt bekorchiman qanidi lekin bekorchilik qaysi ma'nodaki bekorchilik kino ko'rishdan serial ko'rishdan boshqa qilishdan man haqiqatdan unga vaqtim yo'q man iloji boricha yaxshimi yomonmi mani nazarimda hayotimni katta qismi o'tib bo'ldi u yog'i endi peshonaga yarasha lekin mani nazarimda har holda faol jamiyat nima deydi qatnashchi sifatida jamiyatni hayotida balkim o'n yil qolgandir balkim o'n besh yil uni ham bilmayman mani bu niyatim lekin o'shanga man ulguray yaxshilik qilishga chunki man nimadan qo'rqamanki mani nevaralarimni hech kim xafa qilib qo'ymasin Iı, mani farzandlarimni oshna og'aynlari bo'lsin ularni qadriyati ham faqat pul faqat kayfchilik bo'lmasin degan ma'noda o'shanga mani bu tomondan bilimim bor shu bilimim bilan bo'lishib yuribman o'shanin uchun manga shu kuch quvvat ham berilyapti shunga yarasha o'shaning uchun mani nazarimda bunga qobiliyat emas bunga faqat bilim kerak rahmat shuhrat aka hozir siz shuncha ma'lumot berdingiz o'zi bir nechta savolim bor edi ular ham bir nechtaga bo'linib ketsi hozir ketma ket so'rayman food for life loyihai <g> haqidadan boshlasak mani bilishimcha food for life reabilitatsion sentrda uysizlar uchun yordam berishadi har shanba soat o'n ikkida yegulik tarqatasizlar undan tashqari food for lifeni o'zi qanday loyihalar bor food for life haqida bura, bir og'iz aytib bersangiz man o'tganimizda suhbatimizga internetda fot for life haqida ozgincha qidirib ko'rdim va juda judayam ko'p mamlakatlarda aynan shu nom bilan ezgulik xayriyalari ko'pligini ko'rdim shuni savolim tug'ildi bu o'zi bir dunyo bo'ylab bir сетmi tarmoqmi yoki shunchaki nomlari o'xshashmi bu to'g'risida juda yam yaxshi savol ming rahmat men aytib beraman bizarga futfu live man to'g'risini aytsam televizorda eshitib qoldim anavi nihoyatda chiroyli bir artist bo'lardi hindistonlik anavi ashvarya raymi mana shunaqamii esimda yo'q lekin shuni go'zalligidan mani nima deydi diqqatim tushib qoldi juda judayam chiroyli ekan deb lekin bilsam anai miss mira va hokazo va hokazo ekan esimda qoldi o'sha paytda aytilyapti u har kuni ming mingta anaqa qilar ekan u hindistonda bambeyda bollivud degan anaqasi bor bollivudni yulduzida endi o'sha asharyaay u bambeyda hozir mumbay bo'lgan kambag'al uh, nochor oilalar juda ko'p uh, man o'zim bormaganman ko'rmaganman televizorda ko'rsatishgan lekin anaqa uh, hindistonni bir filmi bor edi bir millioner degan mm -hmm. u yerda ham ko'rsatgan nihoyatda sharoiti og'ir ekan u yerda yashaydigan kambag'allarni xullas kalom ashvaryaran har kuni mingta porsiya tayyorlashini man o'sha yerda eshitib qoldim Aa, kambag'al bechoralar uchun ming portsiya yegulik mana shu maktablarda birinchi sinfdan uchinchi sinfga ularda endi bilmadim uh, boshlang'ich maktab deyildi ularda de to'rt sinfmi boshlang'ich maktab uch sinfmi ikki sinf bilmayman xullas kalom mana shunga uh, tushib qoldi man biza anchadan beri uyda bu to'g'risida gaplashib yurgundik onasi man su qara mana bunaqa qilayotgan ekan a endi uni puli ko'pda degundim o'zimga endi millioner bo'lsa kerak hmm. boshqa bo'lsa kerak lekin qarasam ular qilayotgan harakati uh, boshqasi qo'ldan kelgancha lekiin endi uh, bitta narsani o'ylab yuraversangiz uh, nima deydi o'zi kelaveradida de de axborot bu to'g'risida har holda o'ziki sizni ongiz o'sha kelayotgan daryo ummon uh, bo'lib kelyaptiu hozir har xil axborotlar o'sha baloq tutgandek sizga kerakligini topib olasiz man o'shani isbotini ko'p bildimki bu Uh, umuman noto'g'ri ekan odam o'ziga ishonib bir narsa qilishi uh, bu yaxshilik qilmoqchimanki o'zini masalan ezgulik uh, yo'li bor ehtiros yo'li bor omli uh, yo'li bor uh, g'ofil inson uh, yaxshilikni aytganimdek birovga qilishi qiyin u sal ortsa o'zini uh, uh, rohatiga ishlata boshlaydi palon joyda dam olsam pismanajon kiyimlarni kiysam qanaqadir birovdan ajralib tursam maqtansam deydi ularga nekiin man o'zim bitta ish qilib qo'yganman nimagadir har holda miyamga shunaqa tushib qolgan sankt peter u paytda sankt peterburgmidi leningradmidi esimda yo'q xullas alo ish yuzasidan anaqaga borib qolganmiz vdnh u paytda moskvada leningradda bo'lardi xullas uh, kalom man ko'chaga chiqsam mayda qor yog'yapti man endi toshkentdan borganim uchun sal kiyimdan adashganmanmi sovuq yeb ketyapmand u uh, ho'l asfaltda shu mayda qor yog'yapti shamol yerda o'tirib pul so'rab o'tiribdi man uni ko'rib undan ham sovuq yeb ketyapmand cho'ntagimga tushgan pulni nechi pul berganim aniq esimda yo'qu endi bilamanki juda katta osmonni pulini berganim yo'q endi bir davlatga yetadigan lekin cho'ntagimda bor pulni tashlaganmanda u qanaqa qilib ho'l asfaltda o'tirganiga xullas kalon borganmiz qaytyotsam o'sha odam yotibdi o'tirgan odam yotibdi yonida uh, bo'sh aro shishasi yotibdi man endi o'sha paytda aqlim yetmagan balkim doktor chaqirishim kerakmidi balkim issiqroq joyga olib borishim kerak edi lekin man o'sha yerda lol qolib dog'dirab qoldimki man shu odamni o'ldirdim o'ldirib qo'ydim deb balkim mani pulimga aro olmagandir balkim u umuman birovni butilkasi uni ham bilmayman lekin mani nazarimda man pul berganim esimda bor o'sha odaman mehmonxonaga yetmasdan turib tinkoff degan restoran bo'lardi tinkoff degan restoranni to'g'risida demak bu sankt peterburg ekan tinkoff mehmonxonasi bo'laredi u innovatsion mehmonxona bo'lganligi uchun o'shanga man borganman lekin u innovatsion ming chiroyli bo'lgani bilan u faqat o'sha yerda yashovchilarga ya'ni o'sha yerda yashovchilarni xudbinligini yana rivojlantirishga borgan sari xizmatlar zo'r bo'lib ketyapti lekin tashqaridan hech kim kirmasdi boshqa qilmasedi ani e, klub sistemasida qilinganda hmm. xullas kalom o'sha odam olib boradigan joyi yo'q anaqa podyezdlar hammasi quluplangan e, va hokazo man xullas dovdirab qoldimda bu odamni o'ldirdim deb hayolda ketdim yordam berishga o'sha paytda qo'limdan kelmadi lekin bir narsani bildimki agar kimga berayotganini nima berayotgani aqli yetmasa bu g'ofillik bu beparosatlik ehtiros yo'lida ham masalan xayriya qilish mumkin ezgulik yo'lida aytganidek bu birinchi navbatda hech kimga peshlamasdan hech kimga gapirmasdan ezgulik yo'liga agar niyat qilib xudoyi sifatida qilsangiz o'zi yetib keladi o'zi yetkazadi hamma narsani mana e, boshida albatta mana shu issiq ovqat to'g'risida nimaga ketganki issiq ovqatni qanaqa e, ishlatish mumkin ja bo'lmasa sovuq ovqatqilib ishlatish mumkin lekin odam o'ziga ziyon keltirmaydi tushunyapsizmi ya'ni man birovga pul berdim u aroy ichib o'sha yerda yotib qoldi nima bo'ldi nima qo'ydi bilmayman o'lib qoldimi kasal bo'lib qoldimi lekin o'ziga ziyon <laughs> keltirdi man shu qilgan ishiga kim bo'ldim sherik bo'ldim sababchi bo'lmagandirmanu lekin sherik bo'ldim qo'ydim ezgulik yo'lida <laughs> biz issiq ovqatni nimaga beramiz chunki issiq ovqatni yomonlikka ishlatib bo'lmaydi chunki bu sir emas man e, gadoylar bor gadoylarga ham man hech qachon pul bermayman agar bergim kelsa mabodo mashinada e, kampit beraman boshqa beraman chunki bu eng katta bizani qiladigan gunohlarimizdan biri ko'chada yurgan bolalarga pul berish biza nima qilyapmiz biza birovni bolasini birovlar o'g'irlab ko'chaga olib chiqayotgani biza boqyapmiz ularni ya'ni bu kriminal biza qachon qanchaki pul bersak shuncha bollar hayotini barbod bo'ladi shuncha bollar ko'chadan o'g'irlanadi boshqa davlatlarga olib borib qo'l oyog'ini sindirib mana shu nima deydi gadoychilikka ularni qo'yishadi bu nihoyatda og'ir masala o'shanga man hammaga aytaman hech qachon hech kimga pul bermanglar faqat ishongan odaminglar bo'lish kerak ishongan odaminglar qaysi mobayndaki puli ortib qolyapti xudoy qil o'zing chetga chiq albatta hamma sanga chapay chalishi shart emas Xudoy qil odamlarni qornini to'yg'iz masalan qancha gapirilardi ilgari mana ham 1000 ming kilo osh damlabdi u oshlarga kim borardi to'q odamlar borardi chunki u birinchi navbatda o'zini ulug'lash uchun bu xayriya xayriya emas bu o'zini ulug'lash uchun mana shunaqa e, ishlar bo'lardi endi xudoi lekin har xil ezgulik yo'lida shunaqa bo'lishi kerakki fikr bu man o'ylashim bo'yicha e, domlalar bilan maslahatlashganman ko'pi ha degan kimdir yo'q degan lekin mani fikrim hozir ham shunaqa issiq ovqat qilib e, imkoniyati cheklangan odamlarga yordam berish ya'ni lekin shunaqa yordam berish kerakliki ular iste'molchi bo'lib qolmasin mani oldimga ko'p masalan nogironlar keladi nima bizaga yordam bersiz man aytamanki siz endi o'zimni mahallamda kecha kunduz hammadan mana shu narsalarni iltimos qilib yurasiz siz iste'molchilik qilyapsiz siz mana shu nogironligingizni sotyapsiz buni unaqa qilish kerak emas man sizga aytdim man sizni mabodo o'qiyman desangiz man yosh yo mandan ham yoshda u inson kimni nazarda tutib aytayotganimni man sizni o'rgatay siz ishlang siz boshqa qiling lekin sizga kir yuvadigan moshina uni deyapsiz buni deyapsiz sizni hayotingiz qanchalik o'zgaradi ong farosat hayot kir yuvadigan moshinada emas uni ong farosati qancha o'zgarishdi iste'molchini ham rivojlantirsa bo'ladi mana sportchilar o'n yil o'n besh yil doimiy ravishda mashq qiladi nima qiladi o'zini rivojlantiradi xudbinlik ham shunaqa rivojlanaveradi agar uni rivojlantirsangiz agar e, masalan hozir iste'molchilarni jamiyati iste'molchilarni iste'molchi jamiyatni qadriyatlari bor u iloji boricha yuradigan kiyimingiz qaytarilishi kerak emas iloji boricha va hokazo va hokazo uni qaytarishni ham hojati yo'q iste'molchi shunaqa insonki u oldi orqasiga qaramasdan faqat o'ziga iste'mol qilishi kerak to'g'rimi o'shaning uchun aytmoqchimanki biza mana shu ko'ngillilarga qiziqib nimaga foofoliga man qiziqqanman nekiin butun jahondanligini nekiin bilganman Uh, sabab u yerda beg'araz xizmat asosiy niyat odamlarga xizmat qilish ya'ni o'zini nima deydi lavozimga qanaqadir harakat qilishda emas ya'ni o'zini shaxsiy manfaatini kuchaytirish emas o'zini shaxsiy manfaatini ko'paytirish emas u odamlarga beg'araz xizmat qilish shu falsafasi manga juda yam to'g'ri keldi man shuni qabul qildim haqiqatdan neki biza uh, olmatada uh, borganimda qarasam fufli yozlgan ie nima ekan deb borsam uh, tanishdim lekin ularni qilayotgan ishi sal boshqacharoq bizanikidan lekin uh, le <coughs> qada xabarovsk shahrida ish yuzasidan borganman xabarovskda ko'rib qoldim ular qilayotgan boshqacha bizani asosiy falsafamiz ahiddin nimadan iborat bizada eng katta foyda ko'ruvchilar ko'ngillilarni o'zi valontyorlarni o'zi ya'ni biza albatta xudoni rolini o'zimizga ololmaymiz o'sha boshpanasiz qolgan odamlarga biza ularni yoki masalan mehr saxovat uylariga borib o'sha детдом deyla degandey mehribonlik o'yiga borib biza ularga yaxshilik qilib albatta savob topilyapti lekin bolalarni taqdiri o'zgarmaydi lekin bizani taqdirimiz o'zgarishi mumkin nimaga man qaysi tomonimni rivojlantiryapman agar odamlarga yaxshilik qilsam xudbinlikmi yo'q odamiylikni e, man nihoyatda o'zim xudbin bo'lganman balki hozir ham xudbindirman birovlardan so'rab ko'rish kerak o'zimni ta'riflolmayman lekin odam e, qachon boy har xil g'oyalar bor masalan Iı, ma man studentlarimdan so'rayman yoki ko'ngillilardan so'rayman baxt bu nima hamma bilgan narsasini gapiradi ey sizlar to'qishinglar shart emas sizlar yaratilgansizlaryu shu yaratgan yozgan baxt nimaligini o'shandan kelib chiqqan holda sizlar o'zinglarni yo'lisilani yo'l yo'nalishinglarni topishinglar mumkin yo'linglarni lekin o'zinglar to'qishinglar noto'g'ri yana bir bor qaytaramanki bilim yetishmaydi bizani jamiyatdada o'shaning uchun eng kerakligi ki bilim o'shaning uchun bizada oxirgi foyda ko'ruvchi bu volontyorlarni o'zi chunki u yaxshilikka o'rganadi yaxshilikka o'rgangandan keyin birovga yaxshilik qilgandan keyin ko'ngligi ochiladimi yopiladimi kir bilan bosiladimi o'ziz ham borgan ekansiz qanaqadir o'ziga yarasha ta'mi bor mazasi bor yaxshilik qilish to'g'rimi oilaga borgandan keyin siz birovga qopmaydi odam xarakteri yomon bo'lgani bilan ota onasidan minnatdor bo'ladi manda ishonavering odamlarni otini aytmayman qancha oilalar <laughs> buzilishdan oldin har <laughs> xil sabablarga ko'ra <laughs> juda yam jiddiy jiddiy sabablar <laughs> dunyoni muammolarini hal qilish uchun ularga hal qilib berish man agar boshqa chora qolmasa mayli sizlardan iltimos ajrashishdan oldin bolanglarni farzandinglarni e, manfaatini chetga surib qo'yib o'zinglarni rohatinglarni o'ylayotgan ekansizlar bir marta biza bilan boringlar bir marta mana shu ehson e, e, qilinglar qilolmasanglar ehsonni yo'li ko'pda masalan albatta pul berish shart emas kimdir duo qilib ehson qiladi kimdir yaxshi niyat qilib ehson qiladi kimdir o'sha facebookda nima deydi ikkinchisi instagram <laughs> <laughs> ko'rdiz bilmayman <bana> ham afsus <laughs> instagramda maqtab yozadi bu ham <laughs> o'ziga yarasha ehson sizlar pul ham bermayglar hech narsa kerak emas sizlardan pul so'rayotganimiz yo'q faqat kelib mana shu qatnashib ko'ringlar bilasizmi qancha oilalar tiklanib ketdi qancha bolalarni ota onasi bilan nima deydi oilaviy muhitlar o'zgardi mana shu bolalar ota onasini faqat uni olib ber buni olib ber sifatida ko'rishgan bolalar e, biza bilan mana shu det borib mehribonlik <mikramanliyi> uylarga borib ota ona bu ham g'animatligini bilib munosabati o'zgarib qancha qancha odamlar haqiqatda oilaviy muhitni yaxshi tomonga o'zgarib ketdi ko'ngilli bo'lish uchun volontyor bo'lish uchun alohida bir narsa kerak emas faqat rivojlanishga intilish bo'lishi kerak shu xolos bizar kim bo'lishidan qat'iy nazar millatiga yoshiga boshqasiga qarab tanlamaymiz chunki bizada yo'nalishlar ko'p savolingizga qaytyapman masalan uh, bilasiz o'sha boshpanasiz qolganlarga biza har uh, hafta bu ellik marta ellik ikki hafta yiliga bo'lsa endi hayit bor boshqa bor bayramlar bor ellik marta uh, yiliga biza ikki yuzta uch yuzta odamga karantin paytida sakkiz yuzta odamga ovqat pishirganmiz endi bu bitta tadbirlardan bittasi man, man. yo'nalishdan <laughs> bittasi yo'nalishdan bittasi u yerda buni lekin sakkiz yuzta odamni tasavvur qiling qornini to'yg'izish uchun qancha odam harakatda bo'lishi kerak bizani bir guruh bor <laughs> ular ayollar asosan ular bizani oshpazimiz bor katta joyimiz bor o'zimizniki emas arendada o'zimizani hech narsamiz yo'q afsuski siz bizani ovqatimizni yeb ko'rganisiz mm -hmm. yoqqanmi mm -hmm. sababi nima mm -hmm. siri nimada u yerda juda judayam qimmat noyob yo' mehr bilan qilinardi mehr bilan ovqat haqiqatda shirin bo'ladi o'zingiz bilasiz o'shaning uchun bir guruh masalan uchun qizlarga bu ovqat qilish guruhi bor bir guruh bor ular ovqatni ular tozalagan boshqa qilgan ovqatni pishiradi bu ikkinchi guruh oshpazlar erkak oshpazlar yigitlarga aytaman o'zim ham ovqat qilishni eblmaan uncha muncha lekin har bitta bola osh qilishing shart deyman o'g'il bolamisan osh qil osh qil osh qilganingda sani xaraktering ham biladi kim kuydirib qo'yadi kim bo'sh qilib qo'yadi bu ham psixoterapiyada bu ham juda yam o'ziga yarasha meditatsiya protsesi bor bu ham juda yam o'ziga yarasha falsafasi chuqur bolalar xullas ovqat qilishadi bu bitta yo'nalish to'g'rimi ikkinchi yo'nalish har chorshanba kuni bizada xullas uh, ful life deymiz uh, book ful life bor uh, kitob o'qish kitob o'qishni afsuski ko'plar bilmaydi o'rganmaydi man shu kitoblarni tarjima qilib beraman qaysi ma'nodaki bolalarni ertagidan tortib e, bu endi o'zimni na, na, nazarimda bo'lgan narsalar albatta e, nima deydi qiziq joylarini aytib beraman boshqa bolalar nekin o'zi o'qiydi e, masalan nekin movi folie bor kino ko'riladi bolalar ko'pi tarbiya olishni yomon ko'radi lekin kinoni boplaydi ko'rib berishni biza ko'ramizda ne o'rtada nima bo'ldi nima qo'ydi nimani ko'rding o'zi zo'r teparekan zo'r urarekan gap yo'q nimaga tepyapti xullas kalom gollivudni hozir nihoyatda ahamiyati katta bolalarni tarbiyasida o'ziniz e, bilasiz mana mana shu tarbiyasida e, bizaga hayotda kerak bo'lmaydigan qadriyatlarni yetkazishyapti o'shanga biza bolalarga aytyapmizki mana misol uchun eng mashhur kinoni ayting avatar misol uchun avatar hamma biladi mana avatar yaxshi bolami yomon bolami he hamma yaxshi bola deydi lekin u vatanini oldida o'zini majburiyatini bajarmasdan sotqinlik qilib dushman tomoniga o'tdi biza hozir ularni dushman deayotganimiz yo'q bularni hozir man shunchaki chunki e, erkak kishini kuchi nimadan iborat bolalarga aytyapmanda ki erkak kishini kuchi e, bitta narsadan iborat o'zini tuyg'ularini hayollarini nazorat qila olishi mumkin agar o'zini nazorat qila olsa agar masalan tasavvur qiling kimdir e, kesadi e, singlisi yig'lasa akasi kelib uni oldiga o'tirib yig'lab o'tirish kerakmi yo'q himoya qilish kerak himoya qilish uchun birinchi navbatda nima qilish kerak o'zini his tuyg'ularini nazorat qilish kerak agar o'zini qo'lida os demak rahbar bo'lgandan keyin birovni ham qo'liga olishi mumkin ya'ni mas'uliyatni ololadi xullas mana shunaqa tarbiyaviy tomonlar bor bizada umuman olganda hammasi tarbiya to'g'risida gap ketyapti payshanba kuni bizada mantra meditatsiya degan uchrashuvimiz bor u yerda mantralar aytiladi yoga bilan shug'ullanadi bu juda yam chuqur o'ziga yarasha nihoyatda zarur bo'lgan narsalar bor masalan islom anaqasida zikr deyiladi buyerda lekin biza dindan qo'rqmaymiz lekin diniy anaqaga kirib ketmaymiz chunki bizada o'ris ham bor karis ham bor tatar ham bor har xil millatlar bor o'shaning uchun olloh yagonaligini yetkazamiz uni ismi ham ko'p va hokazo va hokazo ular bor lekin juma kuni ovqat qiladiganlar bor shanba kuni tarqatamiz oddiy kuni sport for life bor masalan botanik kimdir botanik bog'ida yuguradi hozir endi ro'za paytida o'zimiz ham yugurayotganimiz yo'q man hammani paxtakorga chaqiraman paxtakorgaki u yerda anaqasi yumshoq oyog'i urilmaydida asfaltda doim <laughs> yugursa tizzani ko'zi og'riydi yosh kattalarga ayniqsa zarur paxtakorni futbol stadioni emas yonida yengil atletika stadioni bor o'sha yerda yuguramiz yoki yana bitta guruh bor eko stadionida eko park boru o'shani ichida yugurishadi undan tashqari biza toqqa olib chiqamiz toqqa olib chiqamiz toqqa ketayotganda misol uchun man sizga aytib berayotgandek mana hozir biza hayitni ikkinchi kuni toqqa chiqamiz suqoqqa u yerda qiziqishini sababi biza avtobusda ketayotganda man qanaqadir trening o'tkazaman albatta masalan bizani treningi mavzusi ham aytilgan yolg'izlik mavzusida man ularga bir seminar o'qib beraman yo'lda avtobusdan zerikib o'tirgandan ko'ra uxlab o'tirgandan ko'ra undan rivojlangan emasmi qiziqroq bo'ladi ya'ni mountains for life bor ya'ni aytmoqchiman lekin u yerda Uh, albatta toqqa chiqqandan keyin prival piknik bo'ladi piknikda ham bizda hech qachon shunchaki odam olib kelgan ovqatini yemaydi iloji boricha o'zi olib kelgan ovqatni birovga yediradi qaysi ma'noda yediradiki bo'lishadi ya'ni odatda ayniqsa yengilar kelib oladida o'zi bilan olib kelgan idishni olib toshni orqasiga o'tirib yeyishga harakat qiladi <laughs> man aytdimey baraka topkurilar ovqat ko'rmaganmisizlar mana e, bu o'rtaga qo'yinglar <laughs> odamlar hayron lekin bir marta o'rtaga qo'ygandan keyin e, e, и eng ko'p e, bilasizmi kimni qorni to'yadi o'sha e, daraxti orqasiga o'tib e, archani tagida toshni orqasida yeb o'tirgan emas o'zini olib kelgan kimdir blinchik qiladi kimdir u qiladi kimdir bu qiladi kampitlar olib kelishadi bir biriga ulashganidan keyin man sizga berganimdan keyin nahotki siz manga bermaysiz man misol uchun bor yo'g'i ikkita yopgan non olib kelgan bo'lsam man o'sha nonni qirqtaga bo'lib hammaga bir bo'lak bir manda non bilan qorin to'yadiyu lekin ja endi zo'r emas shirinmas lekin odamlar kimdir yarimta olma ber misol deyapmanda mana shunaqa bo'lishib bo'lishib uh, nazarida kam ovqat ham shunchaki to'ydiradiki lekin yana bir bor ovqat yeayotgan bu biza qo'yga o'xshab ovqat yeyishimiz kerak emas bu qaysidir his tuyg'ular bilan yeyish kerak bir birimizga yaxshi niyat qilib bir birimizga qarab bir birimizga kulishib boshqa qilib lekin har xil interaktiv o'yinlar bor psixologiya nuqtai nazaridan team building balo battarlar mana shunaqa narsalar qilamiz lekin art for life bor Life, bu nihoyatda zarur bo'lgan narsa bu eng nima deydi mani e, nozu tomonim bilamanki odam qachon e, o'zgaradi qachonki madaniyati o'zgarsa mm -hmm. qachondaki madaniyati o'zgarsa yo e, o'shaning uchun biza mana hozir e, klassik musiqaga klassik qaysi musiqa klassik deyiladi qaysi musiqa Ə, masalan zerikar bolalardan so'rasangiz a zerikarlini hammasini klassik deyishadi yo'q mani nazarimda odam kasal bo'lsa musiqa uch yuz yildan oldin yaratilgan musiqani eshitsa sog'ayadi bilasizmi nimaga chunki vaqt o'tganda har xil pugachovalar boshqalar uch yuz oldin bo'lmagan deysizmi o'zini puгachovalari bo'lgan lekin ular hammasi qolib ketgan asosiy Uh, asli uh, musiqalar qolgan ya'ni bu filtrda uch yuz yil mobaynida o'shanga uh, bu nihoyatda zarur narsa uh, konservatoriyada konsert bo'ldi uh, simfoniya uh, ya'ni uh, yana bitta tajriba bo'ldi uh, konservatoriyada tez tez konsert bo'ladi filarmoniyada hartugur biza endi detdomlardan ya'ni mehribonlik uylardan bolalarni olib kelamiz ellik foiz chegirma qilib berishgan xudoga shukur shunga ham shukur bolalarni olib boramiz olib borganimda aytishardi kim ular uh, unaqa musiqani eshitmaydi ular hammasi reper manga iltimos o'sha mehribonlik o'yini direktori o'ttizta bola bering dedim o'ttizta bermayman adartontar qilib yuborishadi o'n beshtasini beraman ho'p dedim lekin boshqa detdomga bordim opa iltimos dedim mana shunaqa o'n beshta o'n beshtaka avtobusimiz o'ttiztalik edi ho'p dedi lekin avtobusni anavi ota yo'l avtobusi yigirma sakkizta bolalarni olib borganda hammani turib borish mumkin emas o'tirib borish mumkin gaini talabi xullas ao o'ttizta bolani olib bordim aytishdi e, ular eshitmaydi unaqa qiladi bunaqa qiladi man ham qo'rqdim tag'im mabodo kimdir uxlab qolsa boshqa qilsa birinchisida albatta ozgina shovqin ham bo'ldi boshqa ham bo'ldi o'rganmagandi bu haqiqiy madaniyatga lekin ishonasizmi mana uchinchi konsertdan keyin nechtadir qizlar skripkada chalaman deyapti ya'ni u qiz balkim hech qachon olmas chunki ozgina ong nuqtai nazardan sal bor qanaqadir Ma e e, yani man doktor emasman nimaligini bilmayman lekin gapirishiga qaraganda lekin nimaga intilish tozalikka madaniyatga ezgulikka intilishni tug'diryapmizda bu o'shaning uchun art artfoli man uchun nihoyatda zarur bo'lgan loyihalardan biri misol uchun oxirgi konsertda bolalarni qiziqtirish uchun man sizlarga zo'r voqeani aytib beraman dedim u e, yerda Uh, birinchi anaqada yogan kristian bax Bach. uh, baxni oti nima endi bolalar baxni uh, nomini eslash olmadi uh, bittasi uh, zalda konservatoriyani holida bo'layotgan gap u uh, yerda man bolalarni yig'ib uh, tushuntiryapman atrofdagilar endi meni ham konservatoriya xodimi deb o'ylab ular ham kelishgan oldimga bittasi uh, bittasimi ikkitasimi xullas aytyapti yogan sebastian bax man aytdim to'g'ri lekin ə, reklamada i e, k deb yozilgan bu adashganmi bu kristian bax mana kristian bax kimligini aytib bering bu yogan sebastiyan baxi o'n yettinchi farzandi o'n yettinchi uni yigirmata farzandi bo'lgan o'n yettinchi farzandi и e, mana shuni kristian nimaga unaqa ism qo'yilgan chunki yogan sebastian baxi Uh, ustozi bo'lgan ustozni nomiga ge qo'ygan bu ustozlikni ham ajoyib bo'lgan u ikki haftalik отпусkaga chiqqandi lekin uh, nihoyatda kambag'al inson bo'lgan o'shaning uchun ikki hafta mobaynida u piyoda borgan faqat ko'l shahriga piyoda yetib borgan ikki haftani ichida endi u bahorda bo'lgan anaqa loy hammayoq suv toshgan va hokazo o'shaning uchun shunaqa yo'l to'rt oyga qolib ketgan qaytsa ishdan haydab yuborishgan bizaga unaqa xodim kerak emas deb lekin bor yo'g'i o'qigan anaqasi to'rt oy bo'lgan lekin ustozni qo'lida o'rgangan и ustozni nomiga o'sha o'n yettinchi farzandini ismini qo'ygan shu odamni yosh bola motsartga ustozlik qilgan yogen kristian bax E, shuni tizzasida o'tirib motsart birinchi simfoniyasini yozgan sakkiz yashar bola endi sakkiz yashar bola simfoniyani yozish uchun ustozsiz yozolmaydida endi qanaqadir uh, uh, u yog'idan buyog'idan olib o'rgatgan o'zi birinchi ustozi motsartni birinchi ustozi leopold otasi bo'lgan u bola anaqaga chizib tashlaganda u paytda qog'oz yo samarqanddan yoki xitoydan borardi nihoyatda qimmat narsa u motsart kichkina yosh bola otasi endi bir narsalar qilganini ko'rib bolalar intiladiyu lekin hech kim yo'q edi qog'ozni olganda qalam bilan bir narsalarni chizib tashlagan shu leopold nihoyatda insonparvar pedagog bo'lgan ekanki bolasini urishni o'rniga pyupiterga o'sha chizib tashlaganni qo'yib ey san musiqa yozibsan bolam deb o'sha musiqasini anaqa qilgan o'shandan keyin bolani qiziqishi nihoyatda u paytda endi linlar bo'lardi uyda pianino royallarn yaratilgan edi mana shu bilan qiziqtirgan lekin baribir ustoz ko'rsin deb yogin kristian baxi oldiga olib borgan u tizzasini <laughs> tizzasiga o'tkizib endi nihoyatda anaqa iqtidorli bola bo'lganku motsart xullas kalom mana shunaqa voqealarni aytib berganman bularga ek mana shu simfoniya suita to'g'risida ozgina aytib berganman bolalar bilmagandan keyin zerikib uxlab birinchi safar kech qolishganda a konsert boshlanganda kirib endi u yerda sal zerikishgan ikkinchi safar borishdan oldin man shu narsalarni aytib berganman ustoz nihoyatda qanchalik odamni hayotida zarur bo'lganini aslida hozir hamma o'zini man hammasidan aqlliman deb o'ylaydi lekin bu nihoyatda katta uh, yanishmovchilik biza muvaffaqiyatli bo'lishimiz uchun albatta ustoz bo'lish kerak и ustoz nimani o'rgatishi kerak o'sha man oldin aytgandek odamlar bilan munosabatni sog'liqqa munosabatni o'zingga munosabatni dunyoga munosabatni mana shunaqa narsalarni o'rgatishkerak albatta qanaqadir hunar kasb yuzasidan xullas kalom e, mana shu e, sizlar e, bolalarga aytyapman sizlar ustozlarni hozir qiynamasdan maktab paytida yugurmasdan chopmasdan gapini bo'lmasdan quloq solishga harakat qilinglar o'rganinglar ustozni ko'rgan odam rivojlanadi ustozni ko'rgan odam muvaffaqiyatli bo'ladi qaysi biring muvaffaqiyatli bo'lmoqchisan desa yuz foiz qo'l ko'targan albatta hamma endi muvaffaqiyatli bo'lgisi keladi muvaffaqiyat nimadan iboratki san o'zingni tushunishing kerak o'zingni tushunish uchun san allohiy muiqa musiqani eshitishing kerak bax ham shunaqa xullas mana shuni sal endi gapirganimdan keyin churq etmasdan o'tirdi ishonasizmi bir yarim soat bittasi ham uxlab qolgani yo'q boshqa qilgani yo'q telefon kovlagani yo'q chiqqandan keyin man ham skripkada chalaman degani qizlar aytgan hozir mana anaqadan oti nima edi katta simfonika orkestrimiz bor o'sha yerdagi qizlar to'rttasi o'sha det borib bitta konsert qilib berdi man aytdim sizlar o'rgata o'rgatolmaysizlar bu turgan gap aytyaptiki man deydi я проверю есть у этих детей слух или нет o'chir dedim o'chir san kim bo'libsan слух проверит не hammani sluhi bor grik degan kompozitor hech qachon o'zini yaratgan asarini ashulada aytolmas opera yozgan odam chunki bu har bitta insonda bor bu narsa faqat kimnidir masalan gapiradigan apparati bor sozlangan kimdadir sozlanmagan san bolaga hozir travma qilib qo'yasan u sanda qo'lingdan kelmaydi deb san o'rgatgin skripka qanaqaligini aytib bergin bu kimga o'xshashini aytib bergin bola yig'lashini skripkada chalib bergin mushuk muyovlaganini skripkada chalib bergin qiziqish tuyg'u tuyg'udirgin tug'dirgin hech qanaqa san baho berib o'tirma dedim san nima qilyapsan lekin asosiy yoshi kattalar o'shandan keyin mani gapim yoqmadi shekilli e, bormaymiz dedi o'zi kvintet bo'lib borish kerak edi lekin yoshlar man aytdim manga qaranglar ular endi qari bo'libdi sizlar yuringlar o'sha kvartet to'rtta bo'lib qizlar borib sport zalda yaxshi bir konsert qilib berishdi ya'ni art for life bu odamlarni madaniyatini o'zgartiradi madaniyat o'zgargandan keyin inson o'zi o'zgaradi mani o'zi yana bir savolimga ikkitasiga javob berib o'tdingiz lekin ozgincha sizdan o'sha qo'shimcha ma'lumot olmoqchi edim birinchisi o'sha juda chiroyli gap aytdingiz volontyorlik bu rivojlanishni bir qismi haqiqatdan shunaqa gapingizga qo'shilaman vlontyor bo'lganda odamsh ezgulikni e, yaxshilikni tushunadi va undan tashqari siz aytgandeki o'sha e, e, bir xilada endi hayotda hamma narsa ham pul uchun qilinmaydi ezgu niyatlarni bajarish uchun yoki e, nimadir e, to'liq bo'lish uchun ham shunchaki e, valoнтyor sifatida ishlash kerak lekin o'zbekistonda volontyorlik qanchalik rivojlangan xabarim bor kecha yigirma to'qqizinchi aprel volontyorlak festivali bo'ldi hilton otelda shu festivaldan maqsadlar shunaqa o'zi festivallar qanchalik ko'p tashkil qilinadi и e umuman volontyor волонтерская площадка deydi ya'ni volontyorlarni yig'iladigan bir birovini taniydigan yo va shu uh, volontyorlik g'oyalarini bir biriga ulashadigan ploshadka o'zbekistonda bormi va umuman qanchalik keng tarqalgan bu narsa bizda bu anvi e'tibor nuqtasi deganday rahmat savolingizga lekin savolingizni bir qaytarsam uh -huh. bir ikkita joyini qoyil qoldim qarang deyotganingiz hamma narsani pul uchun yo'q qanaqa dedingiz doim hamma narsani pul uchun qilish kerak emas dedinizmi shunaqa ya'ni baribir shunchalik biza zaharlanganmizki pul uchun qilishga hamma narsani tayyormiz lekin goh paytda pul uchun qilmasligimiz ham mumkin degan ma'noda kelib chiqyapti tushunyapsizmi qanaqa biza zaharlanganmiz ya'ni bizani nazarimizda pulni biza topamiz de, deb o'ylaymiz o'ylaymizda pulni biza topayotganimiz yo'q pulni biza rizq nasibamizga yarasha olamiz pulni darajasi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar uni barakasi bor kimdir xuddi shu narsani o'n so'mga oladi kimdir xuddi shu narsani yuz so'mga topa olmaydi kimgadir lekin a buni omadi keldi lekin omadi kelganini sababini bilmaydiki buni qancha qancha ota onasini duosi bor qancha qancha u yaxshilik qilgandir mana xudoyim arzimagan pulga unga barakasini berib omadini keldi shu shu shuqana bir narsaga ega bo'ldi murad bilding man muradni yaxshi taniyman o'rniga qo'ying man bo'lolmayman chunki man usmonov shuhratman murodni mani o'rnimga qo'ying u usmonov shuhrat bo'lolmaydi muradligicha qoladi o'shanig uchun hamma o'zini o'rni bor o'shaning uchun hammani o'zini nima deydi burchlari bor o'shani ado etish kerak o'shaning uchun muvaffaqiyatli inson bo'lish uchun odamlarni albatta volontyorlikdan o'tinglar deyman man festival savolingizga kelyapman aslida esimdan chiqib qolgani yo' savol volontyorlikda odam o'zini tabiatiga yarasha ish topadi sabab nimaga chunki agar man rahbarlikni to'g'ri qilib man qayerqa bormasam manga hech kim aytmaydi ey palonchi uh, o'tin yorib kelgin deb manga nima uh, deydi mana man <laughs> <bilmengen haldi, domla, gülüyor> uh, man, bu nimaga edi mana bu qanaqa edi savol javob beriladi man bilmagan holdam domlalik qila boshlayman lekin shunaqa odamlar borki misol uchun man o'zimn maqtayotganim yo'q bu balki noo'rin bo'lib qolgandir man <imitation> o'zi aytmoqchimanki odamlar tashqaridan san kimligingni yaxshiroq biladi man adashib o'ylashim mumkin man voy man juda yam zo'rman yoki misol uchun man juda yam chiroyliman lekin man chiroylimanmi zo'rmanmi mani atrof atrofimdagilar aytadi man sizga aytishim mumkin man zo'r farzandman deb lekin buni mandan so'rash kerak emas ota onamdan so'rash kerak man zo'r farzandmanmi yo'qmanmi ya'ni farzandlik burchimni ado etyapmanmi yo'qmanmi mani anaqamdan emas mani natijamdan so'rash kerak natija bu ya'ni otam hozir endi onam o'tib ketganlar otam mandan rozimilar yo'qmilar mana shunaqa narsada и e, valontyorlikda ya'ni ko'ngillilar hech kim qo'rqqanidan kelmaydi endi yani, siz o'ziz ham borgansiz qilgansiz birovdan qo'rqib bormagansizu i o'sha yerda egallagan joyingiz ham sizni tabiatingizga yarasha bo'lgan balkim birinchi marta tasodifan bo'lishi mumkin yo'q deyolmagansizu lekin o'n marta yigirma marta anaqa qatnashganingizdan keyin sizdan qayerda ko'proq foyda tegishiga qarab sizga shu rolni berishadi misol uchun bizada bitta qizchalar bor bilmagan holda bir ikkita rasmini ko'rib ey manga qara san shuni qilmagin kamerangga qaragin san rasm olgin san video olgin san anavi nima deysiz instagramingda anaqa qilgin non tarqatishni o'zimiz qilamiz misol uchun deymanda man xurmo tarqatgan edim endi xurmo yengilroq joy o'sha o'shagahqo'amiz man aytmoqchimanki siz bilan yaqinroq odamlar tanishgandan keyin qayerdadir endi borib bir pela choy ichgandan keyin gaplashgandan keyin ko'rishgandan keyin yaqinroq munosabat qurilgandan keyin odamni tabiatiga yarasha tashqaridan odamni o'ldinga qo'yishadi e, o'shanda odam biladi man haqiqatda kim ekanmanligini masalan mani bitta uzoqroq qarindoshim bor ayol kishi prokuraturada katta lavozimda ishlaydi lekin uni Uh, otasi shunaqa ishda işte, ishlaganligi uchun qizini ham uh, yuborgan xullas kalom lekin u aslida uh, parda tikish bilan ovora qayeqqa bormasa voy ko'rdingmi hamma endi ko'rganini aytadida yoqqani ko'ziga tushgani o'yni ochadigan bu parda bo'ladi man palon joyga boruvdim pardasi mana bunaqa pismidon joyiga boruvdim pardasi mana bunaqa lavozimi zo'r katta aytadi man pensiyaga bilan shu parda tikadigan ateleni ochaman deb chunki qachondadir shu insonni otasi yaxshilik qilaman deb shu bolamga поддержка qilaman u ham katta lavozimda ishlagan haqiqatda bolasini o'qitgan kuchi yetgancha o'sha lavozimlarga yetkizgan lekin bu inson ish paytida pardalarni o'ylab qilgandan keyin aytmoqchimanki rohatlanmaydi ishda agar eng yaxshi ko'rgan ishiga yarasha ishlasa u rohatlanadi unda ishlashni ham hojati yo'q u faqat rohatlanadi xolos ish o'zi yo'liga ketaveradi aniq pul uchun ishlamaydi ha волонтер qismiga v o'zbekistonda o'zbekiston volontyorlar uyushmasi bor o'sha yerda man raisi mo'miniman Uh, rais obidova shirin degan qizimiz bor uh, olib boradilar man endi davlat ishida ishlaganligi uchun yuz foiz yigirma to'rt soat bag'ishlaolmayman uh, ko'ngillilarni ishiga u uh, bag'ishlayapti baraka topsin uh, bu nimaga e'tibor nuqtasi birinchi festival bo'lib qoldi chunki har xil guruhlar yig'ilyapti o'sha uh, guruhlar bir birini tajribasini uh, kimdir nima qila oladi uh, masalan guruhlar har xil lekin kasalligi hammasida bir uh, bir birini tajribasini bir biriga uh, yetkaza olsa unda xatolardan o'zini uh, ozod qilishi mumkin shuning uchun vaqtingizni bu fikrlarigizni bugun ayamaganligingiz uchun sizga kattakon rahmat ezgu niyatli haddi harakatlilda omad e, o'ylagan niyatlaringizga yetib yuringlar m manimcha bizani eshituvchilarimiz uchun ham juda foydali e, ma'lumotlar juda ko'p bo'ldi bugun xomchodni e, kuzatib boring keyingi efirlarda eshitguncha sog' salomat bo'linglar rahmat rahmat khay.